Onasi uyga tezroq borishimiz kerak. Kirlarni yuvib qo'yganman. Undan tashqari xamir tezroq ko'pib qoladi. Aka, bir chiroyli yo'limda ketyapman. Pulingiz ko'payib ketgan bo'lsa o'zingizga. Chiroyli bir o'zingizda bo'ling, tavba qildim. Bor, tur yo'qa. Sandagi boylar ham ko'payib ketdi. O'zidan ketgan boylar ham ko'payib ketdi. To'g'ri aytasan desa. Ilohi amin. Hozir ro'zda ish yurishmasdan bankrot bo'lib, gadoy bo'lib qoldi. Oy, xotin o'zi o'pishdi. Qo'y, parojniga ham pul yo'q, cho'ntagingizda xemir ham yo'q. Qarang, ukam Rossiyada, ukangdan pul so'rab turaylik. Nima qilingchi? O'ta qattiq qilaman. Allo. Amijon? Opangizga pul tashlab olar ekansiz. Menga emas, opangizga. Bo'lmasa o'ziga beraman, bitta qarg'a boradi. Ilohi amin. Iye, ona edim ko'r. Xotin pul tushdi. Bir pastda-yu. Ha, milliy paydan tashlabdi-da. Nima u? Milliy pay Rossiyada yashayotgan yoki Rossiyada ishlayotgan o'zbekistonliklar uchun ishlab chiqarilgan mobil ilova. Bu ilovadan Rossiyaning istalgan bankidan pul tashlasang, o'zimizda O'zbekistonda Humo, Uzkart agar dollar bo'lsa, Visa kartaga tushadi. Tushunyapsizmi? Undan tashqari, mana kommunal xizmatlarni to'lov qilsang bo'ladi. Bankdagi kreditlaringni xotirjam to'lov qilsang bo'ladi. Bu ilovadan 880 mingdan oshiq odam foydalanadi. Undan tashqari, qo'llab-quvvatlash markazi 24 ga 7 ishlaydi. Ukang ham shu sirida milliy pay surasi topdi. Iloyim, omadlarini berib, pullarni barakasini bersin. Xotin sensasiya qilib yording. Doim qarg'arding, hozir duo qilib yording. Nima qilyapsan, uka? Bo'ldi, uzr, bratan, qabristoniski. Qanaqa uzr? Uzuringni pishirib ye. Molga o'xshamay o'lgur, molta. Voy! Yo xotin. Yo'y, hali seni tiling bilan hali juda ham katta ishlarni qilamiz. Opa, o'zimni holimga qaytarish.